o'ylab ko'ring qayerda siz hozir o'zingizdagi o'sha sizga yetmayotgan ayollik energiyasini olishingiz mumkin qilib ko'ring ovqat qiling nimadir pishirib ko'ring pishiriq kurslariga qatnang balki ovqat qiladigan kurslarga lekin buni mehr orqali qiling sevib xohlab qiling va o'sha mm, eng muhimi to'g'ri niyat bering bu gunoh agar xudoga aytsangiz alloh meni to'g'ri yo'lga o'zing yo'naltir o'zing to'g'ri yo'lda bo'lishimga yordam ber desangiz va to'g'ri niyatni bersangiz hammasi bo'ladi chunki hammasiga sizga faqatgina alloh yordam beradi biz hech kim emasmiz hammasi u aslida